Assalomu alaykum aziz talabalar. Men Abu Ali ibn Sino nomidagi Buxoro davlat tibbiyot universiteti umumiy xirurgiya kafedrasi dotsenti, tibbiyot fanlari doktori Qurbonov Obid Maqsudovich. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi xirurgik operatsiyalar. Operatsiya deb davo yoki diagnostik maqsadda tuxumalar va a'zolarga qilinadigan mexanik ta'sirga aytiladi. Ko'p yillar davomida operatsiya so'zi azobli og'riqlar yoki o'lim xavfi tushunib kelingan. Antiseptikagacha bo'lgan xirurgiyaga anatomik yo'nalish xos bo'lib, bunda anesteziya, qon quyish, jarohat infeksiyasining oldini olish sirlari noma'lum bo'lib kelgan. Hozirgi davrda esa operatsion xavf-xatarlar bartaraf qilingan bo'lib, xirurgiya fiziologik yo'nalish olgan. Bunga esa bemorlarni operatsiyadan oldingi davrda har tomonlama tekshirish, operatsiya va operatsiyadan keyingi davrlarda bemorlarni intensiv kuzatishlar orqali erishiladi. Zamonaviy xirurgiyada operatsiyaning muvaffaqiyatli o'tishi og'riq sezgisini yetarli darajada kamaytirish orqali ta'minlanadi. Hozirgi davrga kelib, xirurg a'zo va tuxumalar holatiga aniq baho berishiga, topilgan patologik o'zgarishlarni o'z vaqtida va bekamu ko'z bartaraf qilishiga va shular tufayli operatsiyalarning samarali bo'lishiga barcha sharoitlar yetarli. Operatsiyalarning tasnifi. Oldinga qo'yilgan maqsadga ko'ra operatsiyalarning quyidagi turlari tafovut qilinadi. Diagnostik operatsiyalar, davolovchi operatsiyalar. Bular ikki turga bo'linadi: radikal va palliativ operatsiyalar. Vaqtiga ko'ra kechiktirib bo'lmaydigan operatsiyalar, shoshilinch operatsiyalar hamda rejali operatsiyalar tafovut qilinadi. Bosqichlariga ko'ra bir bosqichli operatsiyalar, ikki bosqichli operatsiyalar hamda ko'p bosqichli operatsiyalar mavjud. Tozalik darajasiga ko'ra toza operatsiyalar, ya'ni aseptik operatsiyalar, shartli ravishda toza operatsiyalar, ifloslangan operatsiyalar, iflos yoki birlamchi infeksiyalangan operatsiyalar tafovut qilinadi. Odatda xirurg operatsiyalar davo maqsadida qilinadi, xirurgik operatsiyalar. Lekin diagnostik maqsadda qilinadigan operatsiyalar ham mavjud. Diagnostik operatsiyalarga biopsiyalar olish, qorin, plevra, bo'g'imlar bo'shliqlarini punktsiya qilish, peridural punktsiya va boshqalar, endoskopik tekshiruvlar, sistoskopiya, bronxoskopiya, ezofagoskopiya, gastroskopiya, torakoskopiya, laparoskopiya va boshqalar kiradi. Angiografiya va yurakni kateterizatsiya qilish diagnostik torakotomiya va laparotomiyalar shular jumlasidandir. Radikal operatsiyalar. Radikal operatsiyalar deb zararlangan a'zo yoki to'qimalar kesib olinadigan yoki olib tashlanadigan operatsiyalarga aytiladi. Ya'ni appendektomiya operatsiyasi, oshqozon rezeksiyasi va bunda kasallikning qaytalanishi kuzatilmaydi. Radikal operatsiyalar kengaytirilgan va kombinatsiyalangan operatsiya turlariga bo'linadi. Oshqozonning atrof a'zolariga o'sgan xavfli o'smasida bir vaqtning o'zida taloq, jigarning bir bo'lagi va limfa tugunlari olib tashlanadi. Radikal operatsiya. Marhamat, oshqozon rezeksiyasi. Quyida oshqozon va uni qismlari hamda uni rezeksiya qiladigan sohalari ko'rsatilgan. Bu radikal operatsiya turiga kiradi. Radikal operatsiya qizil o'ngachni yo'g'on ichak transplantanti yordamida segmentar plastika qilish ham radikal operatsiya turiga kiradi. Palliativ operatsiyalar. Palliativ operatsiyalarda kasallikning keltirib chiqaruvchi sababi yo'qolmaydi. Faqatgina bemorlarning ahvoli yengillashtiriladi xolos. Masalan,
xavfli o'sma yo'g'on ichak bo'shlig'ini yopib qo'ygan bo'lsa va uni radikal bartaraf qilishning iloji bo'lmasa, ichak halqasi qorin old devoriga chiqariladi. Bunda ichak o'smasi olib tashlanmaydi, lekin ichak tutilishi bartaraf bo'ladi va sun'iy tashqi ichak oqmasi yaratiladi. Palliativ operatsiya sun'iy tashqi ichak oqmasini yaratish mana bu rasmda ko'rsatilgan. Buni Gartman operatsiyasi deb aytiladi. Iliotransverza anastomoz qo'yish operatsiyasi bu ham palliativ operatsiyada turiga kiradi. Demak, palliativ operatsiya yoki mana qizil o'ngachni bujlash operatsiyalari bir necha martalab demak, bekilib qolgan qizil o'ngachni buj yordamida ochish operatsiyalari, papillotomiya, chegaralangan papilla sfinkterotomiya, subtotal yoki total papilla sfinkterotomiya operatsiyalari mana shu palliativ turlarga kiradi. Shu bilan birgalikda palliativ operatsiyalarga qonayotgan tomirlarni tikib bog'lash, masalan, oshqozonni kardiya qismida qonayotgan tomirni tikib bog'lash ham palliativ operatsiya hisoblanadi. Kechiktirib bo'lmaydigan operatsiyalar. Kechiktirib bo'lmaydigan operatsiyalar tezlikda bemorlarning statsionarga yotqizilishi va tashxisi aniqlanishidan keyingi 1-2 soat ichida amalga oshiriladi. Bular o'tkir appendicit, oshqozon yarasining teshilishi, siqilgan churra, o'tkir ichak tutilishi, ba'zi hollarda esa o'tkir qon ketishi, traxeostomiya hayotiy ko'rsatmalar bo'yicha yaqin bir necha minutlar ichida operatsiyalar qilishga to'g'ri keladi. Kechiktirib bo'lmaydigan operatsiyalardan biri mana appendektomiya rasmda ko'rsatilgan. Shoshilinch operatsiyalar. Buni yana urgent operatsiyalar ham deb ataymiz. Shoshilinch operatsiyalar bemorlarni statsionarga tushishidan keyingi 1-chi kunlarda amalga oshiriladi. Chunki bemorlarning ahvoli jarayonning jadal ketishi natijasida operatsiya qilib bo'lmaydigan darajaga yetishi mumkin. Xavfli o'smalar, tashqi ichak oqma, yurakning og'ir tug'ma nuqsonlari kirishi mumkin bunga. Shoshilinch operatsiya tashqi ichak oqma yarasini bartaraf qilish mana rasmda ko'rsatilgan. Shu bilan birgalikda mana urgent operatsiya vaqtidagi haligi xirurgik brigadaning mana holati hammasi steril oqliqlar bilan o'ralgan va steril kiyimlar kiyilgan. Rejali operatsiyalar. Rejali operatsiyalar xohlagan vaqtda amalga oshirilaverishi mumkin va bunda operatsiyaga tayyorgarlik 1-2 kun, zaruriyat bo'lganida esa haftalab ham davom etaverishi mumkin. Rejali operatsiya unga misol qilib xolitsist ektomiya operatsiyasini keltirishimiz mumkin. Demak, bu o't pufagida tosh bo'lsa agar biz uni operatsiya qilib o't pufagini olib tashlashimiz mumkin va bu yerda rejali ravishda bemorni tayyorlaymiz. Ko'pchilik hollarda operatsiyalar bir bosqichda bajariladi. Appendektomiya, oshqozon rezeksiyasi, lobektomiya, qorinchalararo to'siq nuqsonini plastika qilish. Agarda bemorning ahvoli og'ir bo'lib, operatsiyaning hajmi katta va xavf bo'lsa, bunday holatlarda operatsiya bir necha bosqichda qilinishi mumkin. Masalan, periappendikular abstesda yallig'lanish infiltratining o'lchamlari katta bo'lsa, faqat jiringli bo'shliqni ochish va drenajlash operatsiyasi amalga oshiriladi xolos. Appendektomiya esa yallig'lanish jarayonlari bartaraf bo'lganidan bir necha oylardan keyin bajariladi. Bir bosqichli radikal operatsiya yo'g'on ichakning xavfli o'smasi tufayli uning chap yarmi rezeksiya qilish yoki gemikolektomiya operatsiyasini misol keltirish mumkin. Ko'p bosqichli operatsiyaga teri plastikasini bajarish, filatov usulida migratsiyalanuvchi cho'ltoq qilish, qizil o'ngachni ingichka ichak halqasini to'sh suyagi oldidan o'tkazib plastika qilish yoki katta gemangiomalarni bosqichli bartaraf qilish operatsiyalari misol bo'la oladi.
Ko'p bosqichli operatsiyalarning birinchi bosqichi. Mana masalan Gartman operatsiyasi. Undan keyin esa biz Gartmanni bartaraf etish operatsiyasini amalga oshiramiz. Operatsiyalarga ko'rsatmalar, qanday ko'rsatmalar mavjud? Demak, hayot uchun zarur ko'rsatma, ya'ni hayotiy ko'rsatmalar, absolyut ko'rsatmalar va nisbiy ko'rsatmalar. Absolyut ko'rsatmalar mazkur kasallikni yakkayu yagona davolash usuli operatsiya yo'li bo'lgan hollarda qo'yiladi. Nisbiy ko'rsatmalar esa samarasi kamroq bo'lsa-da operatsiyadan boshqa davolash usullari ham borligida qo'yiladi. Nisbiy ko'rsatmalar ko'pincha rejali operatsiyalarda qo'llaniladi. Bunda vaqtinchalik operatsiyadan voz kechish mumkin-ku, bundan bemor sog'lig'iga aytarli zarar yetmaydi. Bitta kasallikning o'zida operatsiyaga ko'rsatma ham hayotiy, ham absolyut, ham nisbiy bo'lishi mumkin. Masalan, asoratlangan 12 barmoqli ichak yara kasalligida operatsiyaga ko'rsatma hayotiy bo'lishi mumkin. Demak, konservativ gemostatik davo samara bermaydigan profuz qon ketishida yoki absolyut stenoz rivojlanganida, demak, pilora stenoz bo'lgan paytda, demak, bu ham absolyut ko'rsatma. Yoki nisbiy ko'rsatma, hech qanday konservativ davo choralari qilib ko'rilmagan hollarda bo'lishi mumkin. Operatsiyaga ko'rsatmalar qo'yishda har bir holatda kasallikning nafaqat oqibati, balki operatsiya qiluvchi xirurgning imkoniyatlari, operatsiya xonasining ta'mini imkon darajasini ham hisobga olish zarur. Xirurg qilayotgan operatsiyasining muvaffaqiyatliga o'zida ishonch topa olmasa, u operatsiyadan voz kechishi kerak. Chunki xirurgiya bu sport emas, odam esa eksperiment obyekti emas. Qilingan operatsiyalar sonining ko'pligi hali bu xirurgning bilimi oshib ketdi degan gap emas. Xirurg assistentlik qilishi bilan birgalikda malakali xirurglar qilayotgan operatsiyalarni diqqat bilan kuzatishi va o'z malakasini oshirib borishi zarur. Asossiz operatsiyalarning oldini olish maqsadida xirurg bemorlar bilan mukammal tanishishi, operatsiya rejasini mo'ljallashi va operatsiya oldi rejasini tuzishi shart. Operatsiya oldi rejasida quyidagilar o'z aksini topishi zarur. Tashxisning asoslanishi, operatsiyaga ko'rsatmalar, qilinayotgan operatsiyaning rejasi, og'riqsizlantirishning turi. Xirurgik operatsiya murakkab jarayon bo'lib, unda 3ta asosiy bosqich tafovut qilinadi. Operatsiya oldi davri va bemorlarni operatsiyaga tayyorlash birinchi bosqich, bevosita xirurgik operatsiya, keyingi bosqich operatsiyadan keyingi davrda bemorlar holatini intensiv kuzatish va parvarishlash. Yuqorida aytib o'tilgan barcha bosqichlarning ta'minlanishi operatsiya muvaffaqiyatining garovi bo'ladi. Operatsiyadan oldingi davr. Operatsiyadan oldingi davr bemorlarning statsionarga yotqizilishi yoki poliklinikaga murojaat qilgan davridan boshlab operatsiya boshlangunigacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi. Operatsiyadan oldingi davrni 2ta bosqichga bo'lish mumkin. Tashxisni aniqlash, operatsiyaga tayyorlash. Birinchi bosqichda kasallikning tashxisi aniqlanadi, barcha a'zo va to'qimalar tizimlarining holati tekshiriladi va operatsiyaga ko'rsatmalar aniqlanadi. Ikkinchi bosqichda esa bemorlar operatsiyaga tayyorlanadi. Operatsiyaga tayyorgarlik davrida operatsiyadan keyingi asoratlarni oldini oluvchi va a'zolarning funksional holatini yaxshilovchi chora-tadbirlar o'tkaziladi. Kengaytirilgan radikal operatsiyalar palliativ operatsiyalarga nisbatan ko'proq tayyorgarlik ko'rishni talab etadi. Rejali operatsiyalarga tayyorlashda quyidagi davrlar tafovut qilinadi. Olis operatsiyada oldi davri, yaqin operatsiya oldi davri, bevosita operatsiya oldi davri, masalan,
buqoq kasalligida yoki yurak nuqsonlarida olis operatsiya oldi davrida sanator davo tavsiya qilinishi mumkin. Tanglay murtaklari va kariyes tishlar sanatsiya qilinadi. Yaqin operatsiyadan oldingi davrda somatik tizimlar holatiga e'tibor beriladi. Bevosita operatsiyadan oldingi davrda esa sanitar gigiyenik ishlov o'tkaziladi. Siydik pufagi va to'g'ri ichak bo'shatiladi. Bevosita operatsiyadan oldingi va maxsus tadbirlar tafovut qilinadi. Bevosita operatsiyadan oldingi tadbirlar bir tur daligi va albatta qilinishi zarurligi bilan farqlanadi va u gigiyenik vanna qabul qilish, sochlarni qirish, tozalovchi huqna qilish va siydik qopini bo'shatishni o'z ichiga oladi. Maxsus spesifik tadbirlar esa ma'lum bir operatsiyalar oldidan qilinishi bilan farq qiladi. Masalan, pilori duodenal stenoz bo'lganida oshqozonni bo'shatish, yo'g'on ichak operatsiyalari oldidan sifon huqnasi qilish va o'pkaning yirillik kasalliklarida bronxlarni sanatsiya qilish shular jumlasiga kiradi. Operatsiyadan oldingi tayyorgarlikka quyidagilar ham kiradi va ular bemorlarning asabiy holatini o'rganib chiqish va tinchlantirish, umumiy somatik holatini, shu bilan birgalikda mahalliy jarayonlarni o'rganib yaxshilanadi. Bemorlar asab tizimini tayyorlash quyidagilarni o'z ichiga oladi. Bemorlarni tinchlantirish, uyqusizlik bilan kurash, operatsiyaga bemorlarning shaxsiy roziligini olish. Agarda bemor bolalik yoshida bo'lsa, ota-onasining roziligini olish zarur. Bemorlar umumiy somatik holatini tayyorlash quyidagilarni o'z ichiga oladi. Qon aylanish tizimidagi o'zgarishlarni bartaraf qilish, nafas tizimidagi o'zgarishlarni bartaraf qilish, anemiyani bartaraf qilish, tromboz va emboliyalarni oldini olish, ovqat hazm qilish tizimini tayyorlash, siydik tanosil tizimini tayyorlash. Bemorlarni mahalliy somatik tayyorlashga nimalar kiradi? Operatsiya maydonini har xil o'zgarishlar bor yoki yo'qligiga tekshirish, vanna buyurish va kiyimlarini almashtirish, operatsiya maydonidagi sochlarni qirib tozalash. Xirurgik operatsiya bir nechta bosqichga bo'linadi. Bemorni operatsiya stoliga yotqizish, operatsiya maydonini tayyorlash, og'riqsizlantirish, operativ yo'lni yoki dostup deydi. Ani tanlash, operatsiyani amalga oshirish, operatsiyani tugatish. Bemorlarning operatsiya holidagi stolidagi holati qanaqa bo'lishi mumkin? Chalqancha holatda tepaga qarab yotish, Trendelenburg holati, yon holatlari, yon tomoni bilan yotish, ginekologik holat, qoringa yotgan holat, bemorning yarim o'tirgan holati, orqa kalla bo'shlig'idagi operatsiyalarda, demak, bemorni yarim o'tirgan holatda operatsiya bajariladi. Demak, chalqancha holatda o'rta-o'rta laparotomiya qilish qorinni, marhamat, yoki bo'lmasa yon bosh yotqizib, o'pkada operatsiyalarni bajarish. Operatsiya amalga oshiriladigan soha operatsiya maydoni deyiladi. Teriga ishlov berilganidan keyin operatsiya maydoni choyshablar bilan yopiladi va faqat kesma qilinadigan joygina ochiq qoldiriladi. Operatsiya sohasi bekitish uchun katta kichik choyshablar, sochiqlar va salfetkalar ishlatiladi. Albatta, bular hammasi steril holatda bo'ladi. Hajmi unchalik katta bo'lmagan ambulator operatsiyalarda mahalliy anesteziya yordamida muayyan sohadagi nerv oxirlarida og'riq sezgisi yo'qotiladi. Narkoz ostida qilinadigan operatsiyalarda operatsiya maydoni narkoz berilganidan keyin tayyorlanadi. Chunki bemor narkozning qo'zg'alish davrida operatsiya maydonining sterilligini buzib qo'yishi mumkin. Operativ yo'l yoki operativ dostupning ahamiyati muhim bo'lib, u patologik o'choqqa yetib borish uchun qulay bo'lishi va operatsiyani amalga oshirishni yengillantirishi kerak.
Operatif yo'l anatomik jihatdan asoslangan va to'qimalarga minimal darajada shikast yetkazadigan bo'lishi zarur. Operatsiyadan keyingi davr operatsiya tugagan vaqtdan boshlab opera bemorlar ish qobiliyatining tiklanishigacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi. Operatsiyadan keyingi davr 3ta fazaga bo'linadi. Erta fazasi, operatsiyadan keyingi 3-5 sutkalar, kechki fazasi 2-3 haftani o'z ichiga oladi va olis fazasi bu demak bemorlar ish qobiliyatini tiklangunigacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.